Hammaga salom do'stlar. Bugun foundation kursining 2-darsi. 2-darsning o'zida yo'q, o'quvchilar kompyuterni ochib, unga SSD xotirani o'rnatishmoqchi. Keling, ularni kuzatamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozir nima qilyapsizlar? Hozir biz noutbukka SSD xotirani qo'yish jarayonini ko'ryapmiz va buni ichidagi qurilmalarni qanday joylashgani va qanaqa vazifalarni bajarishini ko'rib chiqmoqchimiz. SSD xotira bu DDR xotiradan ko'ra 4-5 barobar tezroq ishlaydigan xotira, ya'ni bunda disk bo'lmaydi, yadro bo'ladi. Shuning uchun biz kompyuterni ishlash tezligini oshirish uchun SSD xotira qo'ymoqchimiz va operatsion tizimni aynan shu xotiraga o'rnatamiz. Mana korpusini ochib oldik. Endi nima qilishimiz kerak? Endi bu yerdagi qismlar bilan alohida tanishib o'tamiz. Xo'p, bu yerda birinchi mana bu batareyka hisoblanadi. Batareyka 19 voltda ishlaydigan batareyka. Keyin mana bu SSD xotira, ya'ni diskli xotira biz. Keyin mana bu qurilmamiz Bluetooth, o'sha Wi-Fi bilan simsiz aloqaga javob beradigan sxemamiz. Keyin mana bu kuler, sovutgich. Sovutgich mana bu mis finger bilan nimaga, video karta va protsessorga sovuqlikni yuborib turadi. Ya'ni buni qizdiradi, bu sovutadi. Keyin operativ xotira. Ya'ni operativ xotirani shuni tushungan bo'lsangizlar, tezkor xotira bizlarga dastur ochgan paytlaringizda mana shu operativ xotirada saqlanadi birinchi ochganda. Buni ham olish qiyin emas, mana ikkita nimasi bo'ladi. Shuni shunday tortsangiz chiqadi. Operativ xotira. Mana qo'ygan paytda ham shu joyga qo'yiladi. Keyin hozirgi zamonaviy kompyuter noutbuklarda mana shu operativ xotira matris palatani o'ziga o'rnatilgan bo'ladi. Bu esa qo'shimcha sovuq hisoblanadi. Kuchaytirish maqsadida. Agar noutbuk sotib olgan paytingizda ichini ochgan paytda mana bir joy bo'sh bo'lgan bo'lsa, u operativ xotira yo'q degani emas, matris palatani o'zida bo'ladi. Bu qo'shimcha kuchaytirish maqsadida. Mana bu ko'rayotgan bo'lsangizlar, mana bu yerda tishiga mos holda qo'yib, yana mana shunda ustida bos qo'yiladi, bo'ldi. Sardor aka, mana ochib, SSD kartani ham o'rnatib bo'ldik. Endi u kompyuterni ishlash tezligida o'zgarish qiladimi yoki yo'q? Albatta o'zgarish bo'ladi. Oldingiga nisbatan 4-5 barobar tezroq ishlaydi. Chunki uni SSD xotiramizni uzatish tezligi 600 megabit sekund tezlikda uzata oladi. Bu degani oddiy DDR'dan 6 barobar tezroq degani. Mana ko'rganingizdek, bugun foundation darsining 2-chi kunida kompyuterni ochib, unga SSD kartani o'rnatib ko'rishdi. Agar sizga ham bu kurslar qiziqarli bo'layotgan bo'lsa, noldan o'rganmoqchi bo'lsangiz kompyuterni, foundation kurslariga yozilishingiz mumkin.